Так, hammaga assalomu alaykum, доброе утро. Mana tak Lacetti 1.8 mashinani tozalash kerak. Uni ichida kiydigan bor. Sideniyalar подозрительно bekordan bekor bunaqa arzon chexol taqilmaydi. Ancha ichi ahvol bo'lib chiqadi. Bagaj tozalanadi. Obshivka, потолок. Gilam желает лучшего deydi. Patolog kamerada ham ko'rinyapti, jigarim bo'lib ketgan. Xizmatli bo'lsa bemalol aloqadamizda, sog' bo'linglar.